Ko'ringlar, mana bular ham 38 dan 42 gachaligi keldi. Mana qaranglar. Qanaqangi chiroyli narsa. Скромный, hamma yoshga to'g'ri kelaveradi. Endi buni aslida yoshi kattalar yaxshi ko'rsa kerak, lekin скромный emas, hammaga ketaveradi. Narxlarimiz 65 ming so'mdan. Hozirda shu 3 xil расцветка si bor. Skrinshot qo'yinglar agar nima bo'lsa. Yoki Telegram kanaliga o'tib olsanglar ham bo'laveradi. Keyin mana bularni ham narxini tushirib qo'yganmiz, arzonroq qilib beriladi. Bular 65 ming so'mdan расцветка si. Mana shu ko'rib turganlik. Hammasi bir-biridan chiroyli. Qaranglar. Keyin mana bular ham bor. Buni ham boshqacha расцветка lar ham bor. Tugab qoldi. Telegramda bor bu ham. 40 ming so'mdan qilib beriladi, 40 mingdan. O'z orasida. Keyin mana buni ham расцветка larni ko'ringlar mana. 65 mingdan qilib beriladi. Расцветка lari shu, размер lari 36 dan 40 gacha bo'ladi, 5 talik bo'ladi. Keyin mana ularni ko'ringlar mana. Hop, bularimizni 68 ming qilib beramiz, 68 ming so'mdan. O'zi buni balandroq qo'yishimiz ham mumkin. Agar nima bo'lsa, shu YouTube'da ko'rgan narximizda qilib beringlar deylar. O'sha narxda qilib beriladi. Bular ham ajoyiblaridan, mana ko'rishlar mumkin. Har xil variantlarimiz bor. Oyoq kiyim bo'yicha qanaqangi yangilik bo'lsa, qo'yib boriladi. Assortiment juda ham ko'p. Telegramga o'tib olsalaring, o'sha yerda bo'ladi. Zo'r выбор lar bor. Keyin mana buni ham Xitoy variant 39 ming so'mdan скидка qilib qo'yganmiz. 39 mingdan Xitoyniki. Keyin mana ko'ringlar, босоножка fason ekan, orqasi ochiq тапочка varianti, босоножка fason. Bu ham 65 ming so'mdan. Bular ham 65 mingdan. O'z orasida aloqadamiz. Доставка larimiz ishlayapti.